Evet. Ya birge alıkta tortelikdi üstteki. Ha. Ha. Tortel. Ya oğnamaydı bu. Bu oğnamaydı bu. Mana açış kerak menimcha, ichkarini açıp mana qasini surish kerak. Belki. Belki. O'z nimaga og'darish kerak buni? Mana g'ishlarni ustiga og'darib ko'rsatmoqchi edik-da. Ha. Hozirgi kunda o'rtoqlar ko'ryapsizki, mana shunday oq g'ishlarni qurilishda foydalanishyapti va juda ko'p yerlarda yo'llarni bo'yida shunaqa g'ishlardan terib tashlangan. Agar bir safar o'tganingizda to'layotgan bo'lsa, ikkinchi safarga ham o'tganingizda yo ozroq bo'lgan yoki yangilarini terib tashlashgan. Bu g'ishlar hozirgi kunda mana quyoshda juda tez quriydi. Tez sotilib ketyapti. Hozir mana shu akalar ham, aynan shu akalar ham bir oy oldin zakaz oldinda ekan. Bir kunda o'rtoqlar odam ishlatsangiz, yaxshi tarafi ishchilarga ham bir kuniga qancha 300 mingdan pul olyaptimi? Ikkitasi 200 ta chiqarsa 150 mingdan 200 ming oladi-da. Bir dona g'ishni ishlab chiqarganiga 1,5 ming. 1,5 ming so'mdan bir dona ishchini, 2 kishi ishladimi, 3 kishi ishladimi? 1,5 ming so'mdan beriladi kuniga. 300 ta qo'ysa, 150 mingdan 200 ta qo'ysa, 2 kishi 150 mingdan 300 ming so'm. 300 ming so'm. 300 ming so'mdan kichiga 150 mingdan ishchini o'ziga. Xo'p, daromadchi, daromad odam qilayotganga. Daromad endi qilayotganga 2,5 ming so'm, 3 ming so'm bitta g'ishdan toza foydasi bor. 10 ming so'm, 9,5 ming so'mdan sotganda ham bir donasini aka 2,5 ming so'm bor. 10 ming so'mdan sotsa necha kilo chiqadi? Chiqsa 15 kilo atrofida chiqadi aka buni. 15 kilo. Xo'p, 15 kiloliq g'ishni mana sotib daromad qilsa bo'ladimi deganlarga daromad qilsa bo'ladi. Hozir ko'rsatayotganingiz bu ustaka, bu aka mana shu g'ishlarni ishlab chiqaruvchi qoliplarini yasab sotishadi. Ustaxonaga boramiz. Ustaxonada hozir batafsil tushuntirib berasiz. Aytyapsizki, o'rgatib qo'yaman. Mana shuni qurishdi, quyishdi, hammasini o'rgatib qo'yaman. Olib borib, o'rnatib, quyishlarni o'rgatib chiqarib mahsulotlarni yo'lga qo'yib beramiz aka. Kayf bo'lishni hamma yo'q. Konteyner necha pul? Konteyner 2000 dollarga olganmiz aka o'tgan. Ha, o'tgan yili qimmat paytda o'tdi, hozir arzonlab ketdi konteyner ham. Mana o'rtoqlar, ustaxona qoliplar yasalyapti. Egalariga jo'nab ketyapti. Siz ham buyurtma bersangiz, yasab berishadi, kelib tarlab olib ketishingiz ham mumkin. Ustaka keling, mana g'ish mashinalardan chiqayotgan g'ish, to'g'rimi? Shu, assalomu alaykum aka. Mashinasi charchamasdan. Xuddi mashabirlarimizdan chiqqan g'ish, xudo xolosa. Mashinaqa standart hammasi qolipga garantiya bor chiqadi. Garantiya bor, shunaqa mana burchaklari chiroyli, to'rtburchak holatda chiqadi. 60-30-20 razmerimiz, обычный g'ishimiz shu. Xuddi mana shu qoliplarimizdan chiqqan g'ishlar. Hozir xadovoy shu qoliplar ketyapti. Xadovoy shular ekan. Bitta peregorodka i mana o'sha katta standart. Peregorodka har xil endi. Peregorod uyda bo'laman deganlarga peregorodka qolip ham bor mana aka. Peregorodkasi o'sha maydonroq bo'ladi. 12-30-60 razmerda bo'ladi. Biladi. Xo'p. Endi qarang, mana shu g'ishni chiqarish uchun yana bir martadan eslatib o'taylik, necha pul kerak bo'ladi? Necha pul bilan biznes boshlasa bo'ladi apparatlarimiz? Endi apparat 900 dollar bo'lsa bir komplektimiz, lekin yana apparat boshlab olganda 1000 ta g'ishimizga 5 million 5.5 million so'm rasxod ketadi aka. Xuddi shunaqa sifatli, chiroyli g'ish chiqarish uchun. Endi 1000 tasiga 5 million ketsa aka 5.5 million. Endi 2000 ta obroti bo'lsa aka 11 million yetadi xotirjam. 2000 dollar bilan, demak 2000 dollar bilan xotirjam boshlab olsa bo'ladi aka. Zo'r obrot bilan bo'lib ketadi. Obrot bilan, ha. Xo'p, mana shu g'ishdan hozirgi kunda mana shu o'zlaringda, qishloqlaringda necha pul qolyapti dedik bir donasidan? Bitta donasidan aka 5.5 ming so'mga tayyor bo'lyapti. Mahsulotini o'zi bolalarga 1.5 ming so'm quyib yuklash bilan berganimizda 7 ming so'mdan tayyor bo'lyapti aka. Hop. Sotilishi aka 10 ming so'mdan yuklab beriladi klientlarga. Bir donasi. 10 ming so'mdan yuklab berilaveradi. Xo'p, bu g'ishlarimizni hozir sifatini ham tekshirib beramiz, balki videoni boshida qo'yib qo'ygan bo'lamiz. Sindirib, tashlab ko'ramiz. Tomdan ham tashlab ko'raveramiz aka. Tomdan ham tashlab ko'raveramiz, gap yo'q. Komplektda hozir 900 dollarga nima-nima keladi? 900 dollarga o'sha 3ta mana shu обычный 60-30-20 razmerimizdagi qolipdan 3 dona bo'ladi. Sizlar ana shu lazerni sanadigisizlar, uchlik ana Rossiyaga magnitni ko'rib kelingiz. 3ta qolipimiz, penda chiqarib berganimiz 100 litrlik. Ha, pena chiqadigan holatda tayyor, hamma yo'g'i. Hop. 3ta qolib pena chiqarib beradigan rasur tayyorlash uchun bachogimiz bitta tayyorlanganda 3ta 3.5 g'ishda tayyorlanadi.
Mikser 50 litrlik kompressorimiz ochilmagan karobka holatda bo'ladi. Yangi karobka holatda. Oborib o'rnatib, qo'yishlarga o'rgatib berish bilan O'zbekiston bo'yicha. O'rgatib, o'zlaring o'rgatib berasizlar qo'yishlarga. O'rgatib uyga borib, g'ish chiqarib ko'rsatib beriladi shu aka. Dastavkamiz bepulatni. Ha, 900 dollar ichida hammasi. Dastavka bepul. Ha, O'zbekiston hamma toshkashga bepul. Mana o'rtoqlar, agarda o'sha mahsulotlarini, gipslarni qayerdan olaman deb qiynalayotgan bo'lsangiz, ularni ham mahsulotlarni ham yo'lga qo'yib beramiz aka. Qaysi tumanda, viloyatda farqi yo'q. Mana kraska bo'lmagan holati o'rtoqlar. Listlarni ko'rib turibsiz, hammasi yangi. Xo'p, yana nimasini aytib o'taylik. Bochkalar 200 litrli bochkami? 200 litr. Ha, rasul bochkagan zaylaymiz aka. O'sha bochkalardan. Bochkalar ham qalin, normal. Hop, bir kunda nechta quyamiz? Bir kunda aka, mana shu bir komplektimizda 2 kishi, 3 kishi aka 200 ta 200 litr qo'yaveradi xotirjam. Yaxshi ishlasa bolalar. 200 ta 250 ta. Penamiz 100 litrlik, bitta 1 terlaganda 100 ta 120 ta pena chiqaveradi. Hop, buni. Bir kunda 500 ta 600 ta chiqarish uchun nechta qolip qilish kerak? 500 ta 600 ta chiqaraman desa, mana shu qoliplarimizdan bir 7 ta 8 ta qolsa kuniga bir 500 ta chiqarishaveradi. Qolgan narsalar yetkazib beradi. 3 kishi, 4 kishi ularadi 500 ta chiqaraman desa. Har bittadan nargin bilan bir komplektdagin bilan kuniga 200-250 ta chiqarsa, har bitta qolib qo'shilganda 60-70 ta g'ish qo'shiladi. 60-70 ta. Qo'shimcha qolib nech pul qolibdi o'zi? Qo'shimcha o'shanda mana u rastvor bochka hammasi bitta yetadi, qolibdi o'zini ko'paytirish kerak. Qolib o'zini ko'paytirsa yetadi, aka xotirjam. 500 tagacha chiqaradi kuniga. Qo'shimcha qolib. Endi qo'shimcha qolib kelishilgan holda qilib beramiz. Yo, qancha taxminan? Taxminan 2 million atrofida aka dastavkasi bilan. Dastavkasi bilan 2 million har bir qolib qo'shilsa, shunaqadan bo'lib ketadi. G'ish quyishda kuniga 70 tagacha g'ish qo'shiladi. Ha, bitta qolib qo'shilsa 70 tagacha. Mana qanaqa peregorodkalarimiz bor, 60-30-20 razmerda. Uylar bo'lgan aka. Tumbal, latok, hamma narsamiz bor aka. Hammasidan bor, ha? Hammasidan bor aka. Ekrandagi telefon nomerlarga murojaat qilishaveradi. Telegram, Imo, WhatsApp bor. Telegram, Imo, WhatsApp. Qo'shni davlatlarga ham yetkazib beramiz postgacha. Kelishilgan holda. Kerak bo'lsa neutralga zonagacha tashab berishga harakat qilamiz aka. Gap yo'q, ana qiziq bo'lsa ekrandagi raqamlarga telefon qilaveringlar.